Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand davlat tibbiyot instituti 2-sinf stomatologiya kafedrasi assistenti Javad va Luiza Muradova bo'laman. Bizning bugungi ma'ruzamiz mavzui okklyuziya asoslari, anatomik determinantlarning ta'siri, yuzayoy va artikulyator weave mix, yuzayoyni ishlatish va o'rnatishning nazariy asoslari hisoblanadi. Окклюзия, лотинча окклюдере, ёпиш сўздан олинган бўлиб, бу жағларнинг бир-бирига нисбатан муносабати ҳисобланади. Унда маълум миқдордаги тишлар алоқада бўлган пастки жағнинг ҳолатини англатади. Окклюзияның ikkita turi farqlanadi: statik va dinamik okklyuziya. Dinamik okklyuziya bu jag'ning harakati paytida tishlarning o'zaro ta'siri hisoblansa, statik okklyuziya bu jag'larning odatiy yopilgan tinch holatida tish kontaktlari hisoblanadi. Statik okklyuziyaning 4 turi farqlanadi: markaziy okklyuziya, oldingi okklyuziya, yon okklyuziya va orqa okklyuziya. Markaziy okklyuziya. Markaziy okklyuziya bu pastki jag'ning sohasini harakatga keltiradigan mushaklar harakatini o'sha bir vaqtning o'zidan boshlab va bir vaqtda tugashi, ya'ni har bir yuqoriga yoki pastki tish o'zining antagonisti, yuqoridagi tish xuddi shu tishning orqasidagi tish bilan pastdagi tish xuddi shu tishning oldidagi tish bilan birikishi hisoblanadi. Ushbu pozitsiyadan pastki jag'ning markaziy harakati amalga oshiriladi. Yuqoriki va pastki jag'ning markaziy tishlar orasidagi o'rta chiziq bir-birining davomi hisoblanadi va bu bir sagittal tekislikda yotadi. Yuqoriki oldingi tishlar pastki tishlar toj qismining uzunligini 3dan 1 qismini yopib turadi. Markaziy okklyuziya funksional hisoblanadi. Bunda chaynov tishlarining yemirilishi natijasida o'zgarib boradi. Bu chakka pastki jag' bo'g'imining o'zgarishiga ham olib keladi. Uning alomatlari pastki jag'ni ko'taruvchi mushaklar, ya'ni chaynov mushagi, chakka mushagi, medial qanot sumo mushaklar bir vaqtda qisqaradi va bu paytda o'sha bo'g'im boshchasi bo'g'im chuqurchasining ichida bo'ladi. Oldingi okklyuziya. Oldingi okklyuziyada shuni ko'rishimiz mumkinki, bunda pastki jag'ning oldinga chiqishi oqibatida yuqori kesuvchi tishlarni yopib qo'yishi, ya'ni ortognatik prikusda kuzatiladi. Bunda yuzning o'rta chizig'i oldingi tishlarning o'rta chizig'i bilan bir xil bo'ladi. Oldingi okklyuziyaning markaziy okklyuziyadan farqi bu pastki jag' bo'g'im boshchasini bo'g'im o'sig'iga yaqinligi hisoblanadi. Shu bilan birga oldingi jag'ning oldingi tishlarning kesish qirralari to'g'ridan-to'g'ri prikus sifatida antagonistlar bilan o'rnatiladi. Shu bilan birga lateral tishlarning disoksidatsiyasi mavjud bo'lib, ya'ni yoki ikkinchi molar tishlarning distal dumbog'chalari bilan aloqa qilgan holda bo'g'im boshchasi bo'g'im dumbog'ining pastki 3dan 1 qismiga nisbatan joylashadi. Agar chaynov tishlari sohasida kontaktlar bo'lsa, 3 nuqtali Bonneville bilan aloqa qilishi kuzatiladi. 3 nuqtali aloqaning mavjudligi chaynash bosimining nafaqat tishlarning old guruhiga balki molarlariga ham farqlanishi mumkin. Yon okklyuziya va orqa okklyuziya. Yon okklyuziya bu o'ng va chap okklyuziya hisoblanadi. Pastki jag'ni o'ngga yoki chapga siljiganda sodir bo'ladi. Ortognatik prikusda, ya'ni tishlashda kontakt odatda oldingi va yon tishlarni bir vaqtning o'zida ajralib turadigan naychalarga tushadi. Bunda pastki jag' bo'g'im boshchasi harakatchan bo'ladi, lekin bo'g'im asosidan chiqmagan holda yuqoriga harakatlanadi. Orqa okklyuziyada kuzatilganda ko'rganimizda bo'g'im boshchasi yuqoriga ko'tariladi. Bunda chakka mushaklari aziyat chekadi. Natijada chakka mushaklari aziyat chekish hisobiga pastki jag' funksiyasi qisman buziladi. Yon tarafga, orqa tarafga harakati to'xtaydi. Patologik okklyuziya. Patologik okklyuziya bu chaynov apparatining funksiyasi va formasini buzilishi natijasida tishlarning zichlashishi. Bu holat anomaliyalarda, deformatsiyalarda, parodont kasalliklarida, yemirilishlarda kuzatiladi. Parodont funksional перегрузкасы o'rniga chaynov mushaklari, chakka pastki jag' bo'g'imi, pastki jag'ning harakatining blokadasi kuzatiladi. Buning sabablari genetik o'zgarishlar, yoshlikdagi surunkali, ya'ni lor kasalliklari bilan, ya'ni nima bo'lishi mumkin? Nafas olish tizimida og'iz bilan nafas olish, o'sha zararli odatlar, qo'lni chaynab so'rib yurish, shu kabi odatlar ta'sir qilishi mumkin. Так, patologik yuza yoyi
Дегенде, бу жағының гипсли модели орныны ва артикуляторның оралық бошлығыны очилиш уқиге нисбатан утказыш учун ишлатиладиган улчоу шаблоны хисобланады. Юза йойи бу орқа акс ва юқори жағының тишлари орасидаги нисбатни қайд этиш ва бу нисбатни артикуляторларга утказиш имконини берадиган қурилма ҳисобланади. Бу қурилма окклюзион юзани мумли валиклар билан кўз қорачи ва қулоқ бурун чизиги бўйлаб ўлчаш учун мўльжаланган ҳисобланади. Модельни артикуляторга ўрнатишда функционал таҳлилни амалга ошириш учун ҳар қандай юза йойдан фойдаланиш мумкин. Қўлланилиши буғим бошчасининг айланиш уқини аниқлашда, оғиз ташқарисидаги графикни регистратсия қилишда, юз жағ тизимидаги ўзгаришларни жағга нисбатан ўлчашда ишлатилади. Юза йойлари икки хил бўлади: кинематик ва ўртача. Кинематик бу артикулятор ва ўртача анъанавий турлари фарқланади. Кинематик ёки артикулятор тури иккита йойдан иборат: максилляр ва мандибуляр. Уртача ёки анъанавий тури прикусли вилка, қисқичлар, наушниклар ва белгиланган жойларни рўйхатдан ўтказиш учун маркерлардан ташкил топган бўлади. Юза ёйини артикулятор қисмлари. Бу қисмларига оғиз ташқарисидан ва оғиз ичидаги қисмларга бўлинади. Оғиз ташқарисида бу асосий қисм рамка, ён текислиги, қулоқ пилотлари билан прикусли вилка, бурун таянчи, шарнирли утувчи қисм, индикатор текислиги, фронтал қисм, текис дистал сферик юза қисмлари кирса, оғиз ичидаги қисмга олинадиган пластинка киради. Мана бу расмда кўриниб турганимиздек, мана бу ипсимон пластинка қисми, қулоқ ва буғим таянчи, бурун таянчи ва прикусли вилкасини кўришимиз мумкин. Юза ёйи бу окклюзион текисликларга қаратилган бўлиб, жағнинг модельларини ўрнатиш учун ишлатилади ва қуйидагича амалга оширилади. Биринчи навбатда прикус вилкаси юқори жағнинг тишларига термопластик масса, панадент ёки А типидаги платинум ёки ригидур ёрдамида мустаҳкамланади. Сўнгра ён тутқичлар ўрнатилади. Ташқи эшитиш каналларига қулоқ пилотлари солинади. Юза ёйи ўрнатётганда улар ҳақиқий шарнир уқига эга бўлмайди. Ҳар бир неча миллиметр орасида жойлашган бўлади. Бу эса артикуляторнинг пастки жағнинг ҳаракатини тақлид қилиш хусусиятига таъсир қилмайди. Прикус вилкаси оғиз бўшлигига солинади ва юқори жағнинг тишларига юмшоқ босилади. Тиш тизмасига перпендикуляр бўлган ўң ва чап томонлардаги прималяр соҳада иккита узун роликлар ўрнатилади. Ён томонлар прикус вилкаларига уланади. Бурунга урғу бериш юза ёйининг ушлаб туришига ҳам ёрдам беради. Жағ модельларининг юза ёйин бундан кўриниб турибдики, ўша жағ модельларига юза ёйини тўғри ўрнатиш учун юза ёйининг орбитал уқи бош суяггига ҳам ўрнатилади. Нафақат оғиз соҳасига, балки бош суяггига ҳам ўрнатилади. Юза ёйи билан прикус вилкаси чиқарилади. Шундан сўнг ўтиш мосламаси ёрдамида артикуляторга прикус вилкаси ўрнатилади. Кўчиришнинг олдини олиш учун артикуляторнинг ўтиш пайтида прикус вилкаси столга бириктирилади. Кейин юқори жағнинг моделини прикус вилкалар соҳасига жойлаштирамиз ва уни артикуляторнинг юқори қисмига гипслаймиз. Пастки жағнинг марказий нисбатни маҳкамлайдиган прикус блоклардан фойдаланиб, пастки модельни юқори моделга ўрнатамиз. Пастки жағнинг моделини артикуляторнинг пастки қисмига гипслаймиз. Бунинг учун артикуляторнинг юқори рамкасининг пастки қисмида бўлиши учун ўрнатилади. Шундан сўнг артикулятор диагностика қилиниб, ортопедик тузилмалар тайёрлаш учун тайёр ҳисобланади. Мана юза ёйини ўрнатиш. Антагонист тишларнинг окклюзион контактларидаги нуқталари. Биринчи расмда кўриб турганимиздек, юқори жағнинг ўңда латерал тишларнинг палатинар домбоқлари, окклюзион контактлари ва пастки жағнинг латерал тишларнинг четлари билан окклюзион контактлари.
Yuqori primalyarlarning palatinar domboqlari asosiy va qo'shni antagonistlarning chekka chetlari bilan aloqa qilishi mumkin. Va ikkinchi rasmda ko'rganimizdek, pastki jag'ning later tishlarining lunj domboqlari okkluzion kontaktlari va jag'ning lateral tishlari bilan birikadi. Okkluzion yuza. Bu okkluzion yuza okkluzion tekislik va egrilik 3-ta nuqtada kesishadi. Ya'ni kesuvchi qismda va o'ng va chap molarlarning eng yuqori domboqlarida kesishadi. Sagittal okkluzion egrilik bu chaynov tishlarining okkluzion yuzalari bir tekislikda joylashmasligi hisoblansa, transversal okkluzion egrilik bu kundalang yo'nalishdagi chap va o'ng tomonlardagi chaynov tishlarining okkluzion yuzalaridan o'tish hisoblanadi. Yuza yo'yi vestibular kontur yaqindagi kesish qirralari va tishlarning okkluzion yuzasi orqali tortiladigan chiziq hisoblanadi. Butun tishlar yuza yo'yi bilan bog'liq belgilari. Birinchi, yuqori tish yo'yli ellipsifon formada bo'lsa, pastki jag' parabola, pastki yo'y parabola formasida bo'ladi. Ikkinchi, yuqori tish yo'yi pastki tish yo'yidan kattaroq bo'lsa, yuqori albiyalar yo'y pastki qismidan kichikroq bo'ladi. Uchinchi, har bir tish ikkita antagonist bilan birlashadi. Faqatgina uchinchi molar va pastki kesuvchi tishlardan tashqari, chunki ular bitta antagonistga ega bo'ladi. Yuqori jag'ning har bir tishi pastki jag'dagi xuddi shu tish va undan orqadagi tish bilan birlashsa, pastki jag'ning har bir tishi yuqori jag'ning xuddi shu tishi va undan oldingi tish bilan birlashadi. 4-chi, har bir tish qatoridagi bir-biri bilan birikadigan aproksimal yuzalarda joylashib, kontakt nuqtalarida birlashadi. Frontal guruh tishlarining tishlar aro kontakt yuzalari kesuv qirrasi bo'ylab joylashgan bo'lib, yon guruh tishlar chaynov tishlarining aproksimal yuzasida joylashadi. Uning tagida uch burchak bo'shliq bo'lib, u alveolar o'siqning asosi bilan burilgan bo'lib, ular milk o'siqchalari bilan to'lgan hisoblanadi. Tishga tushadigan bosim faqatgina ildiz bo'ylab tarqalmasdan qolmasdan, balki yon tishlarning tishlar aro kontaktlariga ham tarqaladi va tish kontakt qatorlarining birligini ta'minlaydi. Yosh o'tgan sari o'sha kontakt punktlariga mirilib, o'rniga kontakt yuzalari paydo bo'ladi. Va 5-chi, tish tojlarining balandligi asta-sekin markazu kesuvchi tishlardan molar tishlar tomon pasayadi. 6-chi, yuqori jag' tishlarining toji tashqi tomonga, ildizi tanglay tomonga qaragan bo'lsa, pastki jag' tishlari aksincha. Pastki tish qatorlari tish tojining shakli lunj tufayli chaynov bosimiga nisbatan ancha chidamli bo'ladi. Har bir insonda tish shakli o'ziga xos xususiyatga ega. Yuzning shakli, tish yo'yining kengligi, apikal bazis o'rtasidagi munosabatlik, mutanosiblik mavjud bo'ladi. Amalda ideal yo'y tushunchasi turli xil yuzlar bilan ham bog'liq. Masalan, angle bo'yicha brachycephal yuz. Bu keng yuz hisoblansa, normal yuz, o'rta yuz va dohilocephal uzun tor yuz hisoblanadi. Tishlar aro kontakt punktlari va yuzalari. Mana ko'rib turganimizdek, kontakt punktlari va yuzalari. Alveolar va apikal yuza. Apikal yo'y. Tishlarning apikal qismi bo'ylab o'tadigan chiziq, yo'ylarning nisbati yuqoriga va pastki jag'da har xil bo'ladi. Alveolar yo'y vestibular tomonda tishlarning bo'yin qismiga yaqin alveolar o'siq qirrasidan o'tadigan chiziq. Bu alveolar o'siqning tojini hosil qiladi. Artikulyator. Bu mexanik moslama hisoblanadi. Uning yordamida pastki jag'ning yuqori jag'ga nisbatan harakati va chakka pastki jag' bo'g'imi harakati yuqori darajada ko'rsatib beriladi. Stomatologiyada artikulyatorning ishlatilishi, okkluzion korreksiyani tanlashda, tishlarni diagnostik silliqlashda, tishlarda suprakontaktni aniqlashda, okkluziyani zamonaviy va keng qamrovli diagnostika qilishda, barcha turdagi stomatologik davolarni rejalashtirishda, olib qo'yiladigan va olib qo'yilmaydigan protezlarni laborator etaplarida markaziy okkluziya va okkluzion yuza deformatsiyalarini aniqlashda ishlatiladi. Artikulyatorning tarixi. Birinchi artikulyator bu okkludator, Evans okkludatori 1840-yilda yaratilgan bo'lsa, artikulyator va Bonville uchburchagi 1863-yilda yaratilgan hisoblanadi.
Артикуляторды диагностика қылыш. Бірінші юзай ойын орнатыш. Артикуляторге юқоры жақ моделіні орнатыш ва анализ қылыш. Хватова артикуляторны икті түріні фарқлаген. Бірінші буғым ва кесу қыраларын созлаш бойынша. Орта анатомик, ярын тартыпке соладыген, тартыпке солынмайдыген артикуляторлар. Ва икинчиси буғым механизмларини хусусиятлари бўйича универсал тури. Бунга ёйли аркон ва ёйсиз нон-аркон артикуляторлари киради. Бу артикулятор табиий тишларнинг функционал окклюзиясини ўрганишда ишлатилади ва паски жағнинг ҳаракатига таъсир қилади. Замонавий артикуляторларни 3та турга бўлиш мумкин. Тартибга солинадиган, ярим тартибга солинадиган ва тартибга солинмайдиган артикуляторларга бўлишимиз мумкин. Орта анатомик тури. Бу орта анатомик тури жағның моделіні туғры вертикал масофаны хысопке олген холда орнатылса, мушаклар аро холатны сақлашке имкон берады. Бұның үстінлігі ортача болса да анатомик параметрларге яқын. Шының үчін латерал харакетнің анықлігіні өзгертіріп болмайды. Кесма бұрчекларге еге болып, тішсіз жағлар протезлар үчін ішлатылады. Орта анатомик тури тишсиз жағнинг қаторларида протезни тайёрлаш учун ишлатилади. Бундай артикуляторлар паски жағни олдинга, орқага, оңга, чапга ҳаракатларини таъминлайди. Орта анатомик артикуляторлар турлари: бу Bonneville артикулятори, Simplex Gizi артикулятори. Мана бу биринчи расмдаги Simplex Gizi Bonneville артикулятори ва паски жағнинг барча ҳаракатларини бажариш учун ишлатилади. Қысымлары юқорги ва паски пластинка, олд ва вертикал штифт, винтли муфта, горизонтал уқ, кесу пластинка ва пружина қысымлары болады. Бұна ташқары тартипке солынадыген ва тартипке солынмайдыген артикуляторлар турлары фарқланады. Жақ моделіні артикуляторге орнатыш. Jag modelini artikulyatorga o'rnatish har bir bemorning tish qatorining individual tarkibiy xususiyatlarini hisobga olgan holda amalga oshiriladi. Artikulyatorning ramkalari orasidagi bo'shliq modellarini o'rnatish yoki 2 yo'l bilan amalga oshirilishi mumkin. Ya'ni o'sha maxsus qurilmalar, balansyorlar deyiladi, balansyorlar va oldingi yoy yordamida. Jag'ning modelini joylashtirish yuzay yoylari yordamida amalga oshiriladi. Bunday holda ular Кемерова ва Франкфурт юзай йойи қайси текстлиги ишлашини аниқлайдилар. Олдинги йойнинг ҳар 2 учи танланган текстликка тўғри келганда энг яқин жойлашув қайд этилади. Балансёр ёрдамида ўрнатилганда аввал пастки жағнинг модели артикуляторларга ўрнатилади, юзай йойни ишлатишда эса юқори жағнинг модели ўрнатилади. Аркон ва нон-аркон артикуляторларнинг буғым механизмларни ишлаш принципи. Аркон артикулятори. Бу артикуляторларга SAM 2-3, WIPMIX, ARTEX, ANR, DENAR, MARK 2-3, DENTATOS, GANAU, PROTER, STRATOS 200 ва GNATOMA артикуляторлари киради. Аркон артикуляторларнинг юқори қисмидаги элемент артикуляторнинг пастки қисмидаги юмалоқ буғим ўсиғини буғим халтаси томон ҳаракатландиради. Юқори қисми эса олиб қўйиладиган ҳисобланади. Аксиограф аркус дигма. Бу ҳам аркон ёйли артикуляторларга кириб, бу пастки жағнинг ҳаракатини ультратовуш 3D система билан регистратсия қилади. Бу система программа билан ишлайди ва программа асоси модуль симуляциясы ҳаракати ва артикуляр индивидуал виртуал модуль системасидан ташкил топган. Бу диагностик система паски жағнинг асосий ҳаракатини 6 юнолишда ўргатади. Паски жағнинг ҳаракатини траекториясини запис қилиниб, траекторияның артикулятор виртуал моделини ўрнатилади. Индивидуал регистрация тугагач, артикулятор ўша модельга фиксация қилинади. Non-Arcon артикуляторлари. Бу артикуляторга Dentatus Art, Artex S, Ganau ва Balance ва Balance Deluxe артикуляторлари киради.
Bu artikulyatorlarda bo'g'im to'pini harakatlantirish, artikulyatorning pastki bo'g'im to'pining yuqori qismida joylashgan transversal harakatlar bajariladi. Bunday artikulyatorlarning universal bo'lishiga sabab ulardan okkluziya tabiiy va sun'iy tish qatorlarini o'rganish uchun ishlatiladi. Buning afzalligi markaziy okkluziya holatida ishonchli fiksatsiya hisoblansa, kamchiligi insidual funksiyasini o'rnatishdagi qiyinchiligi hisoblanadi. Bundan tashqari Bennett burchaklarini o'rnatishdagi bo'g'im boshi va bo'g'im o'sig'ini shaklini o'zgartirib bo'lmasligi hisoblansa, chakka pastki jag' bo'g'imning tabiiy tuzilishiga mos kelmaydi. Artikulyatorning ramkalari faqat bir-biriga parallel bo'lishi kerak. Nasirov 94-yil non-arkon turiga mos universal artikulyatorni yaratdi va unga kinematik trubka o'rnatdi. Universal artikulyatorlar tekis yuzalar tufayli faqatgina to'g'ri chiziqli harakatni takrorlay oladi, vaholanki chakka pastki jag' bo'g'imining harakati trayektoriyasiga egri chiziq bo'ylab keladi. Arkon va non-arkon artikulyatorlardan foydalanganda jag'larning nisbatini tartibga soluvchi ta'sirot o'chirilgach, tashxis qo'yish uchun yuza yoyni hisobga olgan holda oddiy va aniq qilib o'tkaziladi. Non-arkon artikulyatorlardagi artikulyator mexanizmining tuzilishi. Bu arkon yoyli artikulyator turiga kiruvchi whip mix artikulyatori. Так, bu yuqori jag'ning gipsli modellari, whip mix artikulyatori uchun, bu pastki jag'ning gipsli modellari, whip mix sistemali artikulyatori uchun. Whip mix universal artikulyator bo'lib, sagittal harakatlarni bajaradi. Doimiy va sun'iy tishlar qatori okkluziyasida ishlatiladi. Buning afzalligi, pastki jag'ning biomexanik harakatlarini taqdim qiladi. Bo'g'im mexanizmida almashtiriladigan modul va boshqa almashtiriluvchi elementlari mavjud bo'ladi. Alveolar aro balandlikning oshishi artikulyatorlarning yuqori qismini identifikatori bo'lgan kompozit yo'llarini to'g'irlashni o'zgartirmaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.